Assalomu alaykum, hurmatli hamkorlar, bizni kuzatuvchilar. Mening ismim Dilorom, 42 yoshdaman. Men o'zimni shaxsiy natijalarim bilan bo'lishmoqchiman. Men farzandim tufayli mana shu kompaniyaga kelib qolganman. Farzandimni sog'lig'i tufayli. Farzandim 34 hafta tug'ilgan, ichimda yaxshi rivojlanmagan va men juda qattiq koronavirus bo'lganman. Shu sababli bolada orqada qolish, tengdoshlariga nisbatan o'g'limda orqaga qolish bor edi. Yurmasdi, gapirmasdi. Mana shu Alfa James kompaniyasini mahsulotlarini iste'mol qilishni boshladik. Allohga shukur, hozir zo'r natijalardamiz. Birinchi Omega mahsulotini ichirdim. Omega mahsulotimiz judayam zo'r mahsulot bo'lib, inson organizmini miya faoliyatini yaxshilaydi. Rivojlanmagan aqlni rivojlantirib, fikr jamlanmagan fikrni jamlatib beradi. Sababi bizni alfa omegamizni boshqa omegalardan farqi baliqlarni suyagidan olinganligi uchun bizni omegamizni tarkibida yana koenzim Q10 ham bor. Shu uchun miya faoliyati uchun judayam yaxshi ta'sir qiladi va koenzim Q10 organizmni tiklab beradi. Alfa Mayn mahsulotimizga kelib o'taman. Alfa Mayn mahsulotimizni tarkibida vitamin komplekslar bor. Vitamin kompleks B kompleks yetishmasa, inson organizmida xotira pasayib ketadi. Xotirada muammolar bo'ladi va meni farzandimda ham xuddi shunday muammolar bo'ldi. Farzandim gapirmadi, yurmadi, yaxshi nima qilmadi, соображать qila olmadi. Mana shu mahsulotlarni berib boshlaganimdan keyin farzandim hozir yuryapti, gapiryapti. Mana to'rga kirdi, alhamdulillah. Farzandimda juda zo'r natijalar, gapni gapga qo'sha olyapti va judayam chiroyli yurib, nima qilyapti. Farzandimda yaxshi natijalar olyapman. Yana bitta mahsulot beryapman o'g'limga. Bu Cellgenetic degan mahsulotimiz. Bu mahsulotlarimizni ichida eng фишка mahsulotimiz. Sababi inson organizmi hujayralardan iborat. Bu mahsulotimiz hujayralarni tiklab beradi va tarkibida qora sedana va archani листик i берёза dan olingan. Shuning uchun ham boshqa anaqa nima deydi, mahsulotlarimizni eng zo'r фишка si bo'lgani Cellgenetic mahsulotimiz judayam bizda noyob mahsulot. Shu mahsulotlar tarkibi bilan ham ajralib turadi mahsulotimiz. Mana shu mahsulotni, omega mahsulotini, alfa.